Şükürler olsun ki Özbek milleti juda moy manevi, marifi, marifi kadraslarga ega. Ona şu manevi, marifi kadraslarımızın durdonası Navoiydir. Sababı Navoiy bu Özbek dilinin Osmanlı tın buluşuda kılgan hizmetleri beqiyos. Bundan taşqari uni yozgan asarları, adabiyotları, asarlar o'tib bütün xalqlarda hurmat e'tiborga ega bo'lib kelmoqda. Bizning millatimiz uchun esa Navoiy ulug' bobomiz hisobida qadrlanadi, ulug'lanadi. O'ylaymanki, mustaqillik davrida Navoiy o'zining haqiqiy hurmatiga, haqiqiy e'zoziga ega bo'ldi. Chunki mana mustaqillik yillaridan biri yili Navoiy yili deb ataldi. Navoiyga bag'ishlangan shahar nomi bor. Va to'liq millatimiz uni merosini qadrlab ko'zga surtib kelmoqda. Undan tashqari Navoiy hozir dunyoda obro'ga ega bo'ldi. Uning asarlari yuzlab tillarga tarjima qilingan va uning falsafiy fikrlari juda ko'p joylarda o'qib o'rganilmoqda. Buni Yaponiyadagi Soma universitetining oldiga qo'ygan Navoiyning haykalini qo'yilganligidan bilsa ham bo'ladi. Undan tashqari Navoiyning haykali Moskvada va Ozarbayjonning Baku shahrlarida qo'yilgan. Bu Navoiyga bir ko'rsatilgan ehtiromlardan hisoblanadi. O'ylaymizki, Navoiy har doim xalqimizning ardog'ida, hurmatida bo'ladi. Hazrat Alisher Navoiy nafaqat o'zbek, balki jahon miqyosidagi turdona shaxs, alloma, davlat arbobi hisoblanadi. Alisher Navoiyning asarlarini nafaqat o'zbek ulamolari va olimlari, balki jahon miqyosidagi olimlar o'rganayotganligi, tadqiqot etayotganligi bejizga emas. Darhaqiqat, Hazrat Navoiyning asarlari barchamiz uchun ibrat manbai hisoblanadi. Alisher Navoiyni ko'pchiligimiz tilga oladigan mashhur asarlardan biri Xamsa hisoblanadi. Ushbu asar 1483-1485 yillarda ijod qilingan. Alisher Navoiy keng qirrali siymo sifatida bir nechta yo'nalishlarda ijod qilgani bilan ajralib turadi. Ruboiy, g'azal va boshqa ko'plab yo'nalishlarni misol qilib olish mumkin. Ozarbayjonlik shoir Nizomiy Yanjaviy 5 dostonni yaratib, xamsachilik an'anasini boshlab berdi. Navoiygacha bo'lgan hindistonlik o'zbek shoiri Xusrav Dehlaviy ham xamsa yaratdi va shuhrat qozondi. Ashraf ham xamsa yaratdi, lekin uning urinishlari Xusrav Dehlaviy kabi darajaga ko'tarila olmadi. Navoiy o'z xamsasini yozish rejasini pishitib yurganida Abdurahmon Jomiy Nizomiyning xamsasiga javob yozishga jadal kirishgan edi. Ya'ni haft avrangning sahifalari birma-bir qog'ozga tushayotgan edi. Navoiy o'z xamsasini misli ko'rinmagan bir qisqa muddat tugatdi. U o'z ishini 1483 yilda boshlab, 1485 yilda tamomladi. Xamsani tugallab Navoiy uni Husayn Barqaroga taqdim etdi. Etganida shoh shoirni otga mindirib, bir necha qadam o'zi piyoda otni yetakladi. Bu nodir voqea Temuriy hukmdorining milliy adabiyot qadrini naqadar yuksak baholay olganidan dalolat beradi. Xamsa yaralishi bilan o'zbek adabiyoti jahonning yuksak pog'onalariga ko'tarilgan adabiyotlardan biriga aylandi. Navoiy o'z xamsasining so'nggi bobida, Saddi Iskandariy bobida shunday deydi. Nizomiy Ganjaviy o'z xamsasini 15 yil davomida yozdi va undan so'ng yana 15 yil uni isloq qildi, ya'ni uni qayta ishladi. U ham barcha ishlarini tashlab, odamlardan o'zini chetga olgan holda 30 yil mehnat qilganini aytadi. Xusrav Dehlaviy ham Nizomiychalik 30 yil ishlamagan bo'lsa-da, lekin hech bo'lmaganda uning yarmichalik, ya'ni 10 yildan ko'p muddat mehnat qilib ijod qilganini, zahmat chekkanini yozadi. Navoiy shunday deydi. Ular o'z beshliklarini tamomiy tashvishlardan xoli tarzda ijod qildilar. Men esa xalq g'am tashvishini bir lahza unutmasdan qalam tebratdim. Shunda ham men o'z xamsamni 2 yilda tamomladim. Agar barcha yozilgan
vaqtlarini hisobga olinadigan bo'lsa, 6 oydan ham oshmaydi. Buning ustiga Hamsani farsida emas, turkiyda bitdim, deydi Navoiy bobomiz. Alisher Navoiy Leyli i Mecnun legenda. Письмо Лили Меджнуну. Жемчужин много разбросав сперва, нашла такие тонкие слова. В огне солома, каково тебе? О ты, в ком от любви ко мне тоска, любви ни разу не хлебнул глотка. Ты не закроешь головы своей, когда печаль обрушит дождь камней. Запел и зазвучали обо мне на всю вселенную слова твои, слова нетленные. И обитательницей нежных рук твоя бы шея стала вечный друг. Лицо твое, что светится умом, нашло бы отдых на лице моем. Запел и зазвучали обо мне на всю вселенную слова твои, слова нетленные, слова любви. Ты с Науфалем дружен, говорят, на дочь его ты бросил страсти взгляд. Клянусь, не верю ли живым я словам, но если ты желанием полим, я буду счастьем счастлива твоим. Пусть будет с вами Бог во всех делах, пусть ваш союз благословит Аллах. Когда любовь прикажет слиться с ней, когда ты будешь веселиться с ней в дому счастливом, вспомни обо мне, будь справедливым. Вспомни обо мне. Navoiy yashagan davrda fors tili saroy tili hisoblangan. Turkiy til harbiylar tili deb e'tirof etilgan. Lekin Navoiy o'zining sermahsul ijodi bilan turkiy tilning balovati hamda fasohatini barchaga namoyon etib berdi. Navoiy faqatgina turkiy tilda ijod etibgina qolmay, fors tilida ham o'zining sermahsul ijodi bilan barchaga mashhurdir. Navoiy fors tilida foniy taxallusi bilan ijod etgan bo'lib, bugungi kungacha Sittaya Zaruriyya, Fusuli Arba, Mufradot, Devon-i Foni asarlari yetib kelgan. Adibning fors tilidagi g'azal, qit'a, ruboiylari Devon-i Foniyda jamlangan bo'lib, hozir ushbu to'plamdan joy olgan g'azalni e'tiboringizga taqdim etaman. Dar dilam otashi muhabbati ust, og' chishmam zedud furqati ust. نیست دود دلم به حیات صرف از دلم رسته صرف قامت اوست لب لالش که شد می آلوده چشمم آلوده خون ز خسرت اوست رخشش ابروی باد و لامه نل در یخ بویه برق آفت اوست که ذلیلم به عشق و می ای شیخ این مزائلت هم از مشیت اوست بنده پیر دیرم ای زاخد که فراغم ز درد صحبت اوست فانی و دل بر خراباتی که فنا حاصلش ز خدمت اوست بویوک اوزبیک shoiri, mutafakkiri, davlat arbobi Alisher Navoiyning asarlari, ruboiylari Fransuz tillariga ham tarjima qilingan. Fransiyaning Paris shahrida milliy kutubxonalarda Alisher Navoiyning asarlarining yozma nusxalari saqlanmoqda. Hozir sizning havolangizga barchamizga mashhur bo'lgan ruboiysidan bir parcha aytib beraman. G'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emush, el anga shafiqu mehribon bo'lmas emush. Oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa, bulbul g'atgandek oshiyon bo'lmas emush. L'homme seul n'est pas heureux, le bonheur des autres lui manque. Si dans la cage d'or du rossignol pousse une rose rouge,
Elle ne remplace pas son nid, même pris dans les épines de rose. Alisher Navoiy ijodiga ingliz kitobxonlari orasida ham qiziqish bor. Ingliz shoiri Andrew Stoland va bir guruh o'zbek tarjimonlari bilan Navoiy g'azallarini ingliz tiliga badiiy tarjima qilishdi. Hozir ushbu to'plamdan joy olgan Ko'rgali Husninni g'azalini ingliz va o'zbek tilida e'tiborlaringizga havola etaman. I could see your beauty so it has attracted me to you. I could see your beauty so it has attracted me to you the day I dared what bad luck for me introducing me to you. Ko'rgali Husninni zoru muttalo bo'ldim sana. Ne balalıq kun idi kim aşina buldum sana. The after day, the more I say. I had to part you from my heart and memory. The more that I had habituated me to you. Her nece dedim ki, kun kundan uzay senden kongul. Vahki kun kundan batarrak muptala buldum sana. I said to you, be true to me. But you demanded me and said, and turned for this. I did so, my entirement all of me to you. Qaypari paykar g'adirsin tilba buldingmi bu sifat. Ey pari paykar, ne qilsan qilmanga buldim sanga. Ask which part I'm mad about, my perilous part. It is you, because of your days. Madness is demeaning me to you. Ey kungul, tarki nasihat ayladım avvara bul. Yüz bala yetmez ki, men ham bir bala buldum sana. My soul, you want her, what is a wise? As if you want one more than your 100 sorrows, wow. One more is hurrying from me to you. Cami cambirle hazır suyi nasibandır mıdım? Saqiya. Ta terki cah aylab gada buldum sana. To end my life's with the god. The goblet of Jamshid it cookies a spring. Oh my wealth away and me to you. Qussa chanğiydin Navoiy tapmadım uşşak ara. Ta Navoiydek asiru bi Navo buldum sana. I never would have had heard my song on the sad heart of those in love. If I hadn't held Navoiy tight and tightly, tying me to you. Kechi kelgumdir debon, ulsarib gulroq kelmadi. Ko'zlarimga kechi tong otguncha uyqu kelmadi. Lahza-lahza chiqdim-u, chekdim yo'lida intizor. Keldi jon og'zimga ul shohbatg'u kelmadi. Orzu dey oydin erkanda gar ettim ixtiyor ruzg'orim deb ham ulg'onda qorong'u kelmadi. Har kimki vafo qilsa vafo qilsudur. Har kimki jafo qilsa jafo qilsudur. Yaxshi kishi ko'rmagay yomonlik hargiz. Har kimki yomon bo'lsa jazo qilsudur. Jeder der das gute macht auch das bekannt. Jeder, der das Böse macht, auch das bekommt. Der gute Mensch, der sieht nicht, was schlecht im Leben ist. Jeder, der sehr schlecht im Reiter zur Straße ist.